Shuningdek, bir پەن قاقاپ ئارانلا 25 كوي تۇتقانلار. Undan boshqa mana shu do'kondan 50 ko'ylak qilib mol olsanglar, maningdek panzidan bir panz ko'ngil sovg'amiz bor. Undan boshqa man oldimizdagidek pechin piranliklarni kilosi aronlarki 25 ko'ylab tuqqanlar. Undan boshqa movo ikki xil amma mig'izliq, amma mig'izliq baqali bilan, masalan, maning bilan ha ikkisining kilosi 40 koy, boshqa pechin piranlikni qanaqa sotib olsanglar, kilosi 25 ko'ylab ketdi. Man qat-qatdan tuqqanlar. Bugun bu yerda pasi 100 tal yajing bor ekan, mana bugun kech olib ketgan. Bugun kech yana yangi solgan, shunga aldirab zakaz berishni umid qilamiz. Maningdek bir pen zanzulab qolsa, aran 40 koy ekan, tuqqanlar. Undan keyin maningdek cho'ng zanzulab qolsa 60 koy ekan. Ham shu do'konimizda qanday mol sotib olsanglar 50 koy yetsa, yana shu maningdan birini bir pen sovg'a qilamiz. Siz hoş kullam yo'l bossangiz. O'rni gumnaya ko'nisha, mau birinchi ko'rik pishini birinchi bizdan ko'rik pishi. A tarafda Zonzago go'sht mau Shishangji havo rayisi stansi burunqi Nurlan to'y markazining o'rnatilgan bino shu tatliqlar turk pechini piranliklari topolmagan do'stlar 130 79 95 21 62 130 79 95 21 62 degan qilishib zakaz bersanglar oldin beringlar. Map anaqa ma qat-qatlarning shu zakaz tushib bek yuqori ekan, bugun 100 zakaz ketib qollar, shunga aldirab telefon qilishinglar tuvan chiqib qilamiz.